Barchaga assalomu alaykum. Sizlarni o'z kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun biz sizlar bilan shanba va yakshanba kunlari oila davrasida mazza qilib kino ko'rib, popkorn yeyish uchun popkorn pishirishni o'rganamiz. Birinchi navbatda chuqurroq idishimizga yog' hamda tabga ko'ra shakar solamiz va shakarni yaxshilab eritamiz. Shakarimiz erib bo'lgandan so'ng yuqori donachalarini ustiga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Jo'xori donalarimiz popkorn bo'lib otilib chiqish boshlagandan so'ng ustini yopib, momentda mazza qilib birgalikda tomosha qilamiz. Ovozini birgalikda eshitamiz. Mazali bo'lgan popkornlar ham tayyor. Endi faqat yaxshi kino topib oila davrasida ko'rish qoldi xolos. Barchalarga yoqimli ishtaha. Video yoqqan bo'lsa, like hamda kommentariy kutaman.